2026-yil 19 aprel sanasida Farg'ona viloyati Quva tumanida бумажный bodom, yumshoq bodom ko'chatlarini уже, do'stlar, mana ko'paytiryapmiz. Ko'paytirish jarayonida уже mevalariga ko'zimiz tushdi, do'stlar. Xuddi shu bodom ko'chatlarini, do'stlar, mana ko'paytiryapmiz. Уже meva qilib yuboribdi. Garantiyalimi deganlarga mana garantiyali. Shu joyga bitta videoga like bosib, kanalga shunday obuna bo'lib qo'ying. Dehqonlardan videolar shunday rekka chiqsin bir. Mana, do'stlar, bu yerda kichkina ekin maydonimizga 8 mingtadan ortiq ko'chatlardan payvand qilganmiz. Kimga ko'chatlardan kerak bo'lsa, 99lik 535 73 20 telefon qilib zakaz berib qo'yishlaring mumkin. Ko'chatlarimiz, do'stlar, oz bu yerda. Mabodo o'zingiz ekmaydigan bo'lsangiz ham, buni tanishlaringizni videoni ulashib qo'ying. Mabodo bog' qilmoqchi bo'lsa, foydali foydali bo'lib qoladi. Bodom ko'chatlari, do'stlar, dashtga, sho'rga aytaveradi. Ancha muncha qurg'oqchilik joylarga aytaveradi. Tez daromadga olib chiqadigan ko'chatlardan bo'ladi. Yana nima deb o'tib ketamiz? Ko'chatlardan kerak bo'lsa, zakaz berishlari mumkin. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumanida olinyapti bu video. Mabodo bu ulangan deganlarga yo nima deydi, yopishtirib qo'yilgan deganlarga mana yaxshilab ko'rsating, hech qanaqa yopishtirib qo'yilmagan, do'stlar. Свежий. Ko'chatlarga, do'stlar, buyurtma beringlar, shoshilamiz, oz, do'stlar, ko'chatlari.